Assalomu alaykum, aziz obunachilar, uzoq yaqindan kuzatayotgan aka ukalar. Haftaning shanba kuniga bu qismga Damazlarni съёмка qilganmiz. Sizlar yoqadi degan umiddamiz. Nasiya savdo variantlarga, mol qo'y borlarga, tovuq borlarga ham alishtiradigan qilib gaplashib qo'ydik. Sizlar esa layklar bosib, bizni kanalga obuna bo'lib tursanglar, bir-biridan qiziqarli yaxshi mashinalarni o'tkazib yubormaslar. Bosib olasizlar, jigarlar. Sizlar bilan Shohrubek Uz, Andijon mashina bozoridan. Do'stlar, Andijon mashina bozorida mana Damazlar qatori o'tdi. Xudo xohlasa, sizlarga Damazlar chiroyli qilib narx-navolar yoritib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa har doim layklar bosib qo'yaverasizlar. Hasan Husan Damazimiz chiqib qolibdi Andijon mashina bozoriga. Aka-ukalarga bir xil qilib minaman deganlarga maxsus bo'lyapti. Tayyor holatda esa 2025 mi, 26 mi? 24 mi? Краска toza. Краска toza, uni qaranglar. RS обрисовка lar qo'yilgan. Mashinaning 13 yumshoq balonlari bor. Chiroyli nikel karpaylar, uni qaranglar. Шумка bo'lgan. Xullas, hamma ishini qilib qo'ygan. Mashinamiz, xudo xohlasa, расход qolmagan. Руль чехол larigacha, manavalarigacha, крышка larigacha o'zgartirib qo'ygan и punktlargacha bor. Mashinamiz salon holatlari, barlari, чехол, poli, коврик lari bor. 64 ming пробег, mana габаритный свет lar, bu yoqqa mana Pioneer kolonkalargacha qo'yib qo'yilgan. Полный шумка. Bitta стойка qolibdi, xolos. Qolgan hamma yo'q qilingan ekan. Haligi ko'rsin deb. Ha. Стойка holatini ko'rsin deb o'ratmabdi. Kira qilinmagan mashina. Mashina чики holatda. Mana подножка largacha bor. Bularni ham o'zgartirib qo'ygan. Hamma narsasiga отдельный mehr berilgan. Hatto буфер largacha boshqacha qilib qo'yilgan. Домкрат, mana ключ lari ortidan ko'rinishi holatlar, mana salon. Uni qaranglar. Ikkovsi bir xil ekani. Mana bunisi ham запас balon, 12 o'zini karpaylari, домкрат, чехол lar, kolonka, подножка, poli, ласта degandek hamma narsasi bor. Buniki Kenworth ekan kolonka. Buni Kenworth kolonkalar qo'yilgan ekan. Endi bu Kenworth kolonkani akasi minaveradi, ukasi Pioneer kolonkali minaveradida. Mana salon holatlari. Deflektorlarga ham o'zgardi. Buni ham punktlari bor. Xo'p, mashina deflektorlargacha o'zgartirilgan. Dominant mafonlardan qo'yilgan. Bu 14 ming yurgan ekan. Buni bari nimaniki bu, Trekkermi? Yo, 10X mi? 10X bari. 10X barlargacha qo'yib qo'yilgan ekan. Mana holatlari. Ikkovsi ham bir-biridan go'zal bo'lib turibdi. Necha pul pullar endi buni? 6000dan tushib beramiz. 6000 dan tushib berasizlar. Oldi. Oldim. Nasiya savdo yo'q variantimiz? Variantga ham bo'laveradi. Mana. 3000 4000 puli borga 6 oygacha chiqaverar ekan. Pollarigacha шумка bo'lgan ekan. Xullas, hamma narsasiga отдельный mehr berilgan. Damaz yozuvlarigacha nikelli qilib bergan. Bu qaranglar, bu etlariga ham nikelli, ruchkalariga ham Damas наклейка larni yopishtirib qo'yilgan ekan. Xullas, расход yo'q, olasiz, maza qilib minasiz deganidan. Aka ukalarga maxsus bo'lyapti. 3000 puli borga 1 yilga chiqamidi? Yo 6 oymi? 6 oyga. 6 oygacha chiqaveradi. Damaz eskilariga yangilamoqchi bo'lsa ham barteli bormi? Bo'laveradi. 1 yilga ham berilaveradi. 1 yilgacha ham chiqavergan. Eskiroq Damazinglar bo'lsa, barteli yo'llari ham bor ekan. Qiziqqanlar bularga nomer aytib qo'yaylik, keyin bularni olamiz. 93lik Xo'p, 250 74 12. 250 74 12, 93 lik kodi bilan aloqaga chiqib, o'zi bilan yana bir qator kelishib qo'ysanglar bo'laveradi, imkoniyatlari bor. Akamizda yana ikkita Damazimiz bor ekan bu yoqda. Bularni Ikkalasi yilichi 25. Ikkovsi ham 25. Ha, bittasi 5 ming yurgan, bittasi 30 ming. Bu 5 ming yurgan. 6 ming пробег. Xo'p, bu 6 ming пробег, 2025, mana salon holatlari. Unga unaqa mehr berilmagan, lekin bar qo'yib qo'yilgan ekan. Poli, чехол lari yo'q ekan. 6300 o'pti пробег i. Zavod holatda Damazlar bo'lsa, yili pastroq bo'lsa ham ko'rsatib minvaraveramiz deganlarga mana sizlarga 2025-yil. 2026 emas, mana 25-yil, почти zavod holati, bitta bar qo'yib qo'ygan ekan xolos. Ballonlari ham o'ziniki. Buni puli nechi pul? 6000 yurgan. Buni aka ikkalasini ham yaqinroq qilib aytaman, 6,5 dan tushib bera olamiz. Ikkovsi ham 6,5 dan tushib berasizlar. Bu tayyorlanmagan holat, bu tayyorlangan holat ekanda. Ha, bu yalang'och, bu Yana. tayyorlangan. Ha. Xo'p, bu tayyorlangan, bir qator sizlarga обзор ni qilib beramiz. 13 yumshoq ballonlar qo'yilgan. Chiroqlargacha sariq qilib qo'ygan, шумка lari bo'lgan ekan, qaranglar. Полный шумка, чехол, bar, полик, коврик degandek 30 ming пробег, kitobchalargacha turibdi mana. Счёт, справка. Mana salon holatlari. Шумка poligacha bo'lgan ekan. Краска lar toza bo'lgan va metan gazlari bor. Bu benzinda ekan, bu metan gazlargacha установка qilib qo'ygan ekan. Просто пробег i 30 ming, buniki 6 ming. Shuning uchun puli bir xil. Bular ham variantga chiqaveramidi? 6000dan tushib beraman. Bular ham variantga chiqaveramidi? Orada shu 3-4 ming pul bor. 3-4 ming puli borga 6 oygacha variantga chiqaverar ekan. Qiziqqanlar telefon raqam Bu 93lik. 93lik. 910 Hop. 94 99. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Nargis tayyorlanmagan holat, bunisi tayyorlangan holati 6,5 mingdan o'tib beradigan joylari bor ekan. Xo'p, navbatdagi Damasimiz 2024 dedilar. 2024, краска si tozami? Краска si toza. Mana 12 balonlarda шумка bo'lgan. Чехол bar, mana salon holatlar, hatto рихтовка si ham yo'q ekan, 100% шумка bo'lgan ekan, полирасти lari bor. 78 ming пробег. Shunaqami? Metani bor. 78 ming пробег, 2024 yil, полный шумка bo'lgan. 12 balonlar degan ham bitta balon qo'yish kerak ekan xolos. Yangi qo'yildi, aka, 12. Shuni 13 qo'ysa yana ham zo'r bo'lib qoladi. Yo'q, bizdan emas, aka. Xo'p, краска si toza dedingiz a? Pulichi? 5900 dan beramiz. 5900 kami bor. Variant? Bank bera olamiz, aka. 1,5 ming pulinglar bo'lsa, 2 million 200 dan chiqarib beramiz to'lov. 1,5 puli borga bank chiqadi. Variant yo'q, siz bilan kelishadigan joyi yo'q. 10 kunga kelishaveramiz. Bir hafta 10 kunga kelishsa bo'laveradi, lekin naqdga sotilsa gen chiqaveradi. Keyin chiqaveradi. 300 ta egasidan chiqadi. Egasi mana naqd qolaman deganlar genini chiqaverar ekan. Yana qaysi Damasimiz bor? Nechi yili? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, ishlar bo'lyaptimi? Tinchmisiz? Qanday ishlayapsiz? Xudoga shukur. 2023. Hali tayyorlanmagan, bugun olindi. Краска Top toza ekan, hozir ham tez. Top toza. Nechi pulga olasiz, nechi pulga sotasiz, uni ham aytib berasizmi, yo unaqasini aytmaysizmi? 5052 oldi, aka. Ustiga pul bersa sotiladi. Xo'p, tayyorlanmagan holati, mana ustiga pul bersanglar, 2023 ekan, 5052 ga olinibdi. Pul bersanglar mana bugun sotilib ketaverar ekan. Xo'p, 125 ming пробег a. Kalonkasi bormi desang, kalonkasini olib qoldimi? Yo, o'zinglar olib. Yo'q ekan, shunday olindi. Ha, shunday olindimi? Metan gazlari bor. Задний kameralari orqadan ozgina ozayib qoldi buni. Xo'p, lampa solinibdi, mana краска si toza ekan. Мост postlar tovushlari yo'q, xudo xohlasa. 5050 ga hozir ustiga yursa berasiz. 100 so'm foyda bersa beraverasizmi? Bugun tayyorlangandan keyinchi erta keyin misol hafta bo'lib qolsa. Bunisi ham kelishaveramiz. Qimmatroq bo'lib qoladi tayyorlansa. Variantga chiqmaydi bu ham. Bu ham chiqmaydi. Bank chiqaveradi. Bank chiqaradi, 1000 dollar. 1000 dollar puli bilan. 1000 dollar puli bilan chiqaradi, olib beradi. 2 milliondan 2 million. 2 milliondan oila to'lov chiqaverar ekan, variant yo'q ekan. Lekin naqd qolganda gen chiqaveradi egasidan. Gen chiqaveradi. Xo'p, bo'ladi. Bu ham sizlardan? Shu ikkovsimi? Telefon raqam 97lik. 97lik 996 996 90 97. 90 97. Ushbu nomerlar qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Olasizlar 24, olasizlar 23 ni kelishib qo'ysanglar bo'laveradigan imkoniyatlari bor. Sigaretdan torting, sigaretdan. Nechi yili? Bozorlar bersin. Sog' bo'ling. 2019, краска? Xo'p, bo'ladi. Краска si toza ekan. 2019-yil navbatdagi Damasimiz 13 yumshoq olinlari bor ekan. Yaxshi holatda. Mana karpaylari шумка bo'lmagan. Чехол bar, mana salon holatlari. Полиласти lari 175 ming yurgan. Metani bormi? Metani? Metani bor. Metani bor. Gaz quysa bo'ldi, gazi yo'q. Gaz quysa bo'ldi, bitta шофёр kerak. Pulichi, puli? 4800. Voy, do, 4,5 ming ham diyor. Rahmatda. Sizni gapingizni oldim. 4,5 ming kami bor. Gap yo'q. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Yengilroq qilib. Ha, bo'ldi, ketdi. Xudo xohlasa сразу bosishib beradi. Telefon nomerini ayting. 88. 88lik. 373 14 10. 373 14 10. Gazi bor aka. Metan gazi bor. Men hozir oldim, mana metan gazlari bor. Ushbu nomerlar aloqaga chiqaversa 4,5 ming yana kam bor aka. 2019-yil, краска si toza bo'lgan Damazimiz. Variantga bermaysizmi? 4,5dan счёт beraman. Gapiga gapini oldim. Ana bo'lmasa. Variantga bermaysizmi? Yo'q, bank qilib beraman. Yetmagan General joy. chiqadi birma. Generalni chiqaverar ekan, yetmagan joyi bank bosilari ham bo'laverar ekan. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. 2021-yil navbatdagi Damazimiz, краска lar toza, абсолютно chizig'i ham, рихтовка si ham yo'q ekan, 84 ming пробег. Xo'p, 13 yumshoq balonlari bor ekan mashinamizni. Jigarlar, mana salon holatlari. Chiroyli, yaxshi holatda. Chiroyli чехол, полик ласта 84 700. Punktlargacha bor ekan mana. Punktlari. Hop, rol чехол lar. Шумка pumka bo'lmagan ekan. Metan gazlar. Mana ortidan, yonboshidan ko'rinish holatlari. Pulichi puli? Puli 5600 dan kami bor. 5600 kami bor. 84 mingga. Variantchi? 5-10 kun bir oyga bo'lsa beraveramiz. Dartellar ham bor. 5-10 kun bir oyga berilaveradi. Assalomu alaykum. Siz sizimsiz suratishda. Asosaki bartellar ham bor. Zo'r, Allohga shukur. Yili past Damazlar bartel bo'laveramiz. Yo'q, qo'ygan mashinalarga ham bartel bo'laveradi. Yo'q, Damas bo'lsa endi tushunganimiz Damasda. Damazga bo'ladi, iloji borsa. Kelishamiz. Xo'p, bo'ladi. Mana yili pastroq Damazinglar bo'lsa, bartel qilib olsanglar ham bo'laveradi. Lekin mashinani turishidan 2025-26 вид ini beryapti, lekin 21, краска si toza ekan. Ha, balondimi? Balonni mana qalpoqlari ham ichida ekan. Qanaqa qalpog'i? Ko'rsatib beraylik. Orqadan, ha. Mana shunaqa qalpoqlari bor balonni. Qadab olib ishit qilaverasizlar. Generalni chiqaveradi desa, generalni chiqaveradi. Yurish turishda muammo yo'q. Xudo xohlasa 84 ming yurgan bu ukamizda doim yaxshi mashina bo'ladi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomermi ayt, boshqa nomer. Ha, shuni ona. Mana shu nomer. Qiziqqanlar 97lik 837 13 33 ga aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Ha. Xo'p, bo'ladi. 2015-yil navbatda Damas. Oq 2015, qaymog'rang 2017 ekan, eshitib qoldim qaymog'rang aytayotgan. Xo'p, RS обрисовка lar taqilgan. Bitta kapalayda краска si bor ekan. Qolgan joyi toza mana. 13 yumshoq balonlarning holatlari. Ha, чехол lari mana, salon holatlari. 354 ming пробег. Yo'q tursa bular bir yarimta bo'lsa ham. Xo'p, metan gazlari bor. Yangi chiqqan bunaqa лак langan nikelli qorasidan. Mana ortidan ko'rinish holatlari, mana pollarini ham ochib qo'yib, pollari. Shuni qaranglar. Chiroyli holatda turibdi. Yorilgan, porlagan joylari yo'q. Bo'ldi. Мост, пост, motor, ходовой, Motori yangi, мост, коробка si o'ta ham zo'r. Dovushi yo'q. Yangina singari. Dovushi yo'q. Yo'q. 22, 23 Damasdan qolib ketsa ham menga qolib keta oladi mashina. Xo'p, bo'ladi. Nechi pul? 20 yursa, yurmasa qolib qolaveradi. 120 tez yurmasa, Yurmasa qolaveradi. Ana bo'lmasa. Mashina zo'r ekan. Pulichi? Puli 4000 kami bor. Ha? 4000 kami bor. 4000 kami bor. Hı. 2015. 15. Variant qilmaymizmi? 1 oy, 2 oyga bor, mol poli bo'lsa batir bor. Mol poli bo'lsa Mol bo'lsa batir bor. o'zi so'yaveraverasizmi? Ha. Ana o'zi olib qolib, Ha. ana mol qo'ylar bo'lsa o'zlari olib qolib so'yib ham kelishib qo'yaverar ekan pulini, разница sini. Xo'p, bo'ladi. Bunisi 17. Краска Bitta kapalar bilan orqa panelda bor, xolos, qolgan yerida yo'q. Qolgan joyi toza. Yurish turishi zo'r. Bir xil mashina bilan. Мост, motor, коробка lar zo'r. Zo'r. 13 yumshoq balonlari bor. Xo'p, чехол, bar, mana salon holatlari. Xo'p, 497 ming yurgan. O'zini пробег i. Ha, bunga yangi chiqqan лак lenkadan yopishtirishgan nikelli metan. Benzinga ham yuradi, xudo xohlasa. Dokumentlar keyin chiqaveradi. Ikkalasi ham nomidan insondan keyin chiqadi. Nechi pul bunisi? 17. 4000 kami bor, bir xil. 4000 kami bor. Variantga bermaysiz. Mol qo'yga alishtiraverasiz lekin, ha. O'zichi Damazlar yili pastroq, bundan ham yili pastroq bo'lsa, barter qilib yuboraveramizmi Damazlarga? Ha, 2010 tepasi bo'lsa. 2010 tepasi bo'lsa bo'ldi, barter bo'laveradi. Faqat Damazga. Savdosi bo'lmadimi bo'ladi aka, uydami, qayerdadir? Mabodo Uyga yarimga bermadim. 3,5 ga. Ha. Usti yursa berasiz. Mana 3400 qilishdi. 3400 ga bermaysizmi? Usti yursa berasiz. Usti yursa beriladi. Yaxshi pulga beraverasizmi? Yo'q, bermayman. Bermaysiz? Yo'q, unaqa mashina emas bu. Minib ko'rgan odam bor-u, 22, 23 ga kutiga tepadi ikki martalab bu. Oqolani bekorga ochib qo'yganim yo'q. Bildim, ochib qo'ygan. Yongan, chirigan, netgan yeti ham yo'q. Monda ham xuddi shu mana. Monda ham xuddi shu mana. Ana. Qo'llari. Mana, ma'dan magacha bor, kapalarda bor. Polga tegmagan. Qo'llari hamma yo'g'i zo'r. Mana qayerlari ham zo'r. Chaklari deng? Печать. Ha, chaklari ham печать, o'ziniki. Ha, Endi пятно degandan keyin tushunib olish kerak. Chaklari полный buzilmagan bo'ladi, пятно xolos bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqam qiziqqanlar. 93lik. Xo'p, 255 aytavering. 00 92. Ismingiz? Bahriddin. Bahriddin aka. 24 soat telefonda aloqa. Ana 24/7 aloqaga chiqaverasizlar, Bahriddin akaga murojaat qilaverasizlar. Mashinani xohlasanglar barter qilib olinglar, xohlasanglar mol qo'yinglar bo'lsa ham o'zi pulga pichib olib qolib, mashinani kelishib qo'ysanglar bo'laveradigan imkoniyatlari bor ekan. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Xo'p. Bularni e'lon qo'shmaylikmi e'longa? Kimniki ekan bular? Egalari yo'q, nima bola. Aka e'lon qo'shaylikmi? Xo'p, bozoringiz bersin. Mana, unamaydi ham odamlar, ey. Bo'pti, endi bittadan suvni ichamiz, keyin qolganini davom etamiz jigarlar.